Zamzam TV'de asadli obunachilar uchun shunaqa 30 bor Qur'oni Karimni ko'rishlarimizga ham arabcha, ham kirilcha tarjima tafsirlar bilan qo'yilgan holati, shunaqa chiroyli islomiy sog'imizni xarid qilgan birodarlarimizga 30% chegirmalarimiz bor. Zamzam TV 1.5 yosh munosabati bilan chiroyli aksiyalarni boshladi. Xarid qilgan birodarlarimizga O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublika aro dastaviga bepul holatda manzillarga yetkazamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshaalloh bugungi suhbatimiz qiyomatning kichkina alomatlari haqida bo'ladi. Ya'ni oxir zamonda qiyomatni yaqin bo'lishiga dalolat qiladigan oxir zamon alomatlari xususida bo'ladi. Qiyomat soati shubhasiz keladi. Bu Alloh subhanahu va taolo tomonidan berilgan haq va'da. Astagfiru billah. Innas sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna aktharan nasi la yu'minun. Albatta qiyomat soati kelguchidir. U haqida shak shubha yo'qdir, lekin ko'p odamlar uning kelishiga iymon keltirmaslar. Va innas sa'ata la'atiyatun fafsahis safhal jamil. Soat qiyomat ham shak shubhasiz kelguchidir. Bas shunday ekan, ey Muhammad, siz johil kimsalarning yetkazayotgan ozor aziyatlarga sabr toqat qiling va ulardan chiroyli yuz o'girish bilan yuz o'giring. Fa inna ajalallohi la'at va huwa as-samiul alim. Albatta Alloh belgilagan mukofot va jazo fursati shak shubhasiz kelguchidir. U eshitguvchi, bilguvchi bo'lgan zotdir. Allohu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ حَد۪يثًا Yolg'iz Allah'tan özge hiç qanday ilah yo'qdir. U sizlarni hiç şak şubhasız bo'lgan qiyomat kunida toplaydi. Allah'dan ko'ra rostgo'roq kim bor? Allah subhanahu va taolo qiyomat kunida kelishligini haqli yana bu qancha oyatlarda siz bilan bizga bayon qildi. Qiyomat soati Alloh taqdir qilgan kunda, taqdir qilgan soatda keladi. وَالذَّارِيَاتِ ذَرْوًا فَالْحَامِلَاتِ وِقْرًا فَالْجَارِيَاتِ يُسْرًا فَالْمُقَسِّمَاتِ أَمْرًا إِنَّمَا تُوْعَدُونَ لَصَادِقٌ وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ Bulutlarni surib ketguvchi shamollarga, yuk yomg'ir tashuvchi bulutlarga, suv yuzida yengil suzib boruvchi kemalarga va Allohning amri bilan barcha ishlarni taqsimlaguvchi farishtalarga qasamki, sizlarga va'da qilinayotgan narsa qayta tirilish shak shubhasiz haqqi rostdir. Va albatta qiyomat kunida hisob kitob qilingandan keyin jazo mukofot voqe bo'lguchidir. Qiyomat haq, Alloh subhanahu va taolo bunga haqligiga va'da bergan, qasam ichgan Alloh ta'til qilgan kunda bo'ladi. Vattur va kitabim mastur fi raqqin manshur val baytil ma'mur was saqfil marfu' val bahril masjur inna azaba rabbika lavaqi' Ma lahu min dafi'. Tur tog'iga ochiq sahifaga yozilgan kitob Qur'onga, Baytul Ma'murga, baland ko'tarilgan tomga, osmonga va to'lib toshgan dengizga qasamki, Parvardigoringizning azobi shak shubhasiz voqe bo'lguchidir. Uning uchun biron daf qiluvchi yo'q, to'siq yo'qdir. Kofirlar qiyomatni borligini inkor qilishdi. Qiyomatni borligiga iymon keltirishmadi. Alloh subhanahu va taolo ularga shunday javob berdi. Va qolal ladina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala va robbi la ta'tiyannakum. Kofir bo'lgan kimsalar bizlarga qiyomat soati kelmas dedilar. Ey Muhammad, ularga ayting, yo'q. G'aybni bilguvchi Parvardigorimga qasamki, shak shubhasiz u qiyomat sizlarga albatta kelar. Quyida qiyomat haqida Alloh taoloning aytgan ba'zi bir oyatlarni o'qigan bo'ldik. Qiyomatda qachon bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo o'zini ilmi azalisida yozib qo'ydi. Va bu ilmni faqat o'ziga xos qildiki, na bir payg'ambar, na bir muqarrab farishtaga bu ilmni bildirgani yo'q. Agar kimdir bilishi mumkin bo'lganida, albatta Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam sayyidul bashar bo'lgan Rasululloh bu narsadan xabardor bo'lgan bo'lar edi. Qiyomatni qachon bo'lishligini hech kim bilmaydi. Lekin Alloh taolo Qur'onda va payg'ambar aleyhissalom o'zini sunnatlarida, hadislarida qiyomatga yaqin, qiyomat soatlari yaqin bo'lgan paytda sodir bo'ladigan ba'zi bir alomatlarni
bilgilerini bayon qilingan. Ulardan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanlarında oyni ikkiga bo'linganligi. Iqtorobatis sa'a va inshaqqal qamar. Qiyomat soati yaqinlashib qoldi va oy ham bo'lindi. Mana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemdan mushriklar mo'jiza talab qilgan paytda Rasululloh sallallohu aleyhi ve sellem ularga oyni ikkiga bo'lib Allohning izni bilan ko'rsatib berdi. Alloh taolo aytayapti, oy bo'lindi, qiyomat os qoldi deydi. Mana endi tabiiy savol tug'iladi. Payg'ambarimizga oy bo'lib berganiga 1400 yil bo'lgan bo'lsa, ha qiyomat bo'lmayapti-yu. Go'yoki qiyomat qoyim oyni bo'linishligi bilan qiyomat yaqin bo'ldi desa, yana bir 50 yil yoki 100 yildan keyin ba'zi bir odamlarning nazarida qiyomat bo'lish kerakanda shoshiltirishadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib, ya Rasululloh, matas-sa'a? Qiyomat qachon bo'ladi dedi Rasululloh. Nima tayyorgarligingiz bor dedi. Ya'ni ham yo'q zo'r bo'lib ketdimiki, endi tezroq qiyomat bo'lsin, mukofotimiz bor, olaylik. To'planib qoldi deganda qa. Ata amrullohi fala tasta'jilu subhanahu va ta'ala amma yushrikun. Allohning farmoni, ya'ni qiyomat kelib qoldi. Bas sizlar ey mushriklar, uni shoshtirmay qo'ya qolinglar. Alloh ularning shirklaridan pok va yuksakdir. Alloh taolo nima deyapti? Qiyomat qoyim bo'ldi deyapti. Bo'lgani yo'q hali. Ha jannatga kim kirgani yo'q hali. Jannatga kirdi, jannat yozildi, dozoqra dozoqqa kirdi deb Alloh taolo o'tgan zamon fe'li sig'asida gapiryapti. Endi siz bilan bizi vaqtga, zamonga qo'ygan o'lchovimiz bilan Alloh subhanahu va taoloning o'lchovi barobar emas. Innahum yarawnahu ba'ida va narahu qariba. Chunki ular u kunni uzoq deb bilurlar, biz esa uni yaqinligini bilurmiz. Alloh taolo uchun nima degan narsa? Bir kuni 50 ming yillik teng deydi. Ya'ni Alloh taoloning nazridagi bir kun, ana shu Ma'arij surasiga qaraydigan bo'lsak, bir kun sizlarning 50 ming yilliklarga barobar deydi. Endi 1400 yil nima degan narsa uning oldida? Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Odamlarga hisob kitoblari, ya'ni qiyomat qoyim bo'lishi yaqinlashib qoldi. Ular esa g'aflatda iymon keltirib yaxshi amal qilishdan yuz o'giruvchilar. Mana aytdik, kichkina qiyomat deb kishining vafoti aytiladi. Har bitta odamni vafoti kelishligi, ajali kelib, joni chiqib ketishligi bilan uni qiyomati qoyim bo'ldi. Ya'ni Alloh taolo insonlarni ajali yaqin bo'lib turib ölüm yakın bo'lib turgan paytda savobli amallardan yuz o'girib unga bir kofir bo'lib ketyapti deydi. Quyida mana oyatlarni o'qidik, endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan hadislarga quloq solamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan quyidagi hadis keltiriladi, Buxoriy va Muslimdan. Hadislar Buxoriy Muslimdan birodalar. Zaif hadis yo'q bu yerda. Sizlardan avvalgi o'tgan ummatlarni yashab o'tkazgan vaqtlari bilan sizlarning yashaydigan vaqtingizning misoli xuddi kunning asr bilan shom orasidagi vaqtiga o'xshaydi. Sharhlaymiz endi. Bir kunni 24 soat desiz, shu 24 soatning ichida asr bilan shom o'rtasidagi vaqt 2 soat. Ya'ni 24 soatni 2 soatlar qolgan degani. Odam alayhissalom yerga tushgandan boshlab qiyomat soatigacha 24 soat bor deb faraz qilsak, 22 soat o'tib ketdi degani. 2 soatlik muddat yashayapmiz birodarlar. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ad-dunyo sa'a faj'alha ta'a. Dunyo 1 soatlik umr deydi. Shu 1 soatni ibodatga aylantiringlar deydi. Buxoriy va Muslimdan keltirilgan quyidagi hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qildilar. Men va qiyomat soati mana shunday yuborildi deydi. Sizlar mana bir-biriga barmoqni yopishib turganiga qaramanglar. Birini ikkinchisidan uzunligiga qaranglar. Mufassillar mana shu hadisni sharhlab aytadiki, insoniyatning yashash muddati mana shu o'rta barmoqni uzunligichalik bo'lsa, ko'rsatkich barmoqni uzunligichalik vaqt tugadi. Mana shu oshib qolgan vaqtichalik joy qoldi deydi. Ko'rsatkich barmoqdan o'rta barmoq qancha oshib turgan bo'lsa, insoniyatning muazzam hayotining mana shu qismi tugadi, ozginasi qoldi degan. Agar mulohaza qiladigan bo'lsak, birodarlar, juda ham os qoldi. Juda ham os qoldi. Kofirlardan ham, musulmonlardan ham, musulmonlarda hatto ba'zi olimlari ana shu islomning boshida qiyomatni vaqtini belgilamoqchi bo'lganlar bo'ldi. Ba'zilar aytishdi, 500 yildan keyin qiyomat bo'ladi deydi. 500 yil o'tdi, qarab turishdi, qiyomat bo'lmadi.
700 yıl deb ko'rishdi keyin. 700 yil ham o'tdi, qiyomat bo'lmadi. 1000 yil deb ko'rishdi, bo'lmadi. 1700 yil deyishdi, bo'lmadi. Bo'lmaydi. Ular aytgan muddatda bo'lmaydi. Chunki Alloh subhanahu va taolo o'zini huzurida olib qolgan 5 ta g'ayb ilmda bittasi qiyomatni qachon bo'lishiga. Televizorda ko'rgan bo'lsanglar, bir ikki oy bo'lib qoldi, Rossiyaning qaysi bir shahrida qandaydir bir sektani vakillar yerda ta'kid ketishdi. Motosda kuni qiyomat bo'ladi deb, ularni qutqaraman deb bu yerdagi mehmonlar tushsa, o'zimizni portlatib yuboramiz deb tomosha bo'lishdi. Qiyomatda qachon bo'lishigini aytayotgan odam kazzob bo'ladi. Chunki buni kim biladi? Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi. Buni ilmi faqat Alloh taolaning o'ziga ma'lum. Alloh taolo Muhammad alayhisalomga quyidagi oyatlar bilan xitob qiladi. Astaudu billah. Yas'alunaka anis sa'a ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ey Muhammad, müşriklar sizden o'sha qiyomat soatini qachon voqe bo'lishi haqida so'raydilar. Siz qayerdasiz u? Ya'ni qiyomat qachon bo'lishini bilish, zikr qilish, eslash qayerda? Ya'ni siz hech qachon u kunni vaqtini aytib bera olmaysiz. Uni bilish yolg'iz Parvardigoringizga borib to'xtar. Siz faqat o'sha qiyomatdan qo'rqadigan kishilarni ogohlantiruvchisiz xolos. Ammo u kunni qachon voqe bo'lishini aytib berish sizning vazifangiz emas. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda robbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ey Muhammad, sizdan soat, ya'ni qiyomat qachon voqe bo'ladi deb so'raydilar. Ayting, uning bilimi faqatgina Parvardigorim dargohidadir. Vaqti soati kelganda ham faqat o'zi oshkor qilur. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Qayerda Qur'onda oyatiga quloq solsangiz, Allohga iymon keltiradi, oxiratga iymon keltiradi. Allohga iymon keltiradi, qiyomatga iymon keltiradi. Nima uchun birinchidan aytilmayapti? Insonni gunoh ishlarini qilishlikdan nima to'sadi? O'sha oxiratda Allohni oldi hisob kitobdan qo'rqishlik. Siz bilan bizni gunoh qilishdan nima to'sadi? Qiyomatga ishonganligimiz. Qachon endi? O, qachon bu yerga? O, odam alayhissalomdan beri aytar ekan, qiyomat qani bo'lmadi-yu. Bizga qachon bo'lishiga qiziq emas. Biz u yerga nima tarkar kelib qolishligimiz qiziq. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha indalloh wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Odamlar sizdan qiyomat soati qachon bo'lishi haqida so'raydilar. U soatni bilish yolg'iz Allohning huzuridadir deb ayting. Qayerdan bilasiz? Ehtimol u soat yaqin kelib qolgandir. Mana uch oyatga qarasangiz, yas'alunaka, yas'alunaka, yas'aluka. Sizdan so'rashadi. Sizdan nimaga sizdan so'rashadi? Siz qayerdan bilasiz bu narsani? Uni ilmi faqat Alloh taoloning huzurida. Qiyomat vaqtini qachon ekanligi haqidagi ilm Alloh taoloning huzurida qoldi, o'zining huzurida qoldirgan 5 g'ayb ilmning biridir. Ularni Alloh taolo bildirmadi, yashirdi nima uchun? Toki odamlar harakatini qilsin. Agar inson qiyomat qachon bo'lishini bilsa yoki o'zini kichkina qiyomati, o'limini qachonligini bilsa zo'r bo'ladi-da. Gunoh ma'siyatni isrof qilib yurib o'limiga 1 yil yarim yil qolganda harakatini qilib qoladi. Imtihonning imtihonligi shundaki, qachonligini bilmaysiz. Doimiy suratda tayyorgarlik kerak bo'ladi. Qiyomatni qachon bo'lishi haqida so'rab surishtirishlik joiz emasligi ulamolar tomonidan aytilgan. Agar kimdir bilishi mumkin bo'lganda, albatta payg'ambarimiz bilar edi. Mana mashhur hadis, ko'pchiligimiz eshitganmiz, Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalomni oldiga bir notanish kishi suratda kirib kelib o'tirib, bir qancha savollarni so'raydi. Jibril odam suratida kirib payg'ambarimizdan so'rayapti, sahobalarga dars beryapti. So'ralgan savollarning ichida fa akhbirni anis sa'a, menga qiyomat haqida xabar bering deganida Rasululloh mal mas'ul anha bi a'lama minas sa'il. So'rovchidan ko'ra so'raluvchi ko'p narsani biluvchi emas dedi. Ya'ni siz bilmagandek, ey Jibril, men ham bilmayman dedi. Jibril ham bilmaydi, Muhammad alayhisalom ham bilmaydi. Lekin Nabi sallallohu alayhi vasallam risolatni yetkizdi. Omonatni ado qildi. Ummat uchun nima kerak bo'lsa, ilmdan nima kerak bo'lsa hammasini bildirib o'tdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qiyomat soati yaqin bo'lganda sodir bo'ladigan amallarni ko'plarini aytib berdi.
Sahabalar tirik davrida Kufani bir kızıl tutun kapladı. Kızıl tuman deyseler mi? Kızıl şamal deyseler mi? Kızıl tutun kapladı. Şunda Kufaliler kıyamet kayın oldu de işte. Ulanın arasında uluğ sahabi Abdullah ibn Mas'ud r.a. hanı kubarda da yok dedi. Allah'a yıkasam kıyametmez bu dedi. Çünkü kıyamet hala falan işler bulmasından durup, falan işler bulmasından durup, kıyamet kayın bulmuyor dedi. Yani sahabalar ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet geçip bu gençlerde hamasını ayeti bergen dedi. Bugünkü subatımız bana şu kıyamet alamatlarının kişileri hakkıda. Kıyametli katta kişi alamatları var. Kişik alamatları kıyametli yakınlaşkarlığını bildirse, katta alamatları kıyametli keyenliğini bildirir. Biz ana şu kıyametli yakınlaşkarlığı işaret kıladırken alamatlarla yaklaşamız. Abi Zeyd Amr ibn Ahtab'dan rivayet kılınadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz bilen Bamdat namazını okudu. Bamdat'ta okup olayım hutubu minberge çıktı. Bizge hutubu okudu peşin geçe. Peşin geçe tohtamasından ders öttü. Sonra peşin buldu. Çüp peşinde okudu. Peşinde okup olayım yanına minberge çıktı. Asır geçe hutubu etti. Asır geçe ders öttü bizge. Kıyamet geçe bol adayan işlerdi. Bir katar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana verdi. Sonra asır namazı buldu. Asır namazını okudu. Yine minberge çıktı. Şam vakti geçe bizge kıyamet alamatları hakkında yapıp verdi. Tasavvuk ediler. Bamdat'tan Şam geçe Resulullah tohtamasından kıyamet kayın bugünkü kadar sadır buladırken hem mekatta kişiye alamatları da eğitip verdi. Sahabalar içeri de içimizde köprak esnaf koyanımız köprak bilimdanımız buldu. En köp esnaf koyan kim buldu? Huzayfa ibn al-Yamani raziyallahu anhu. O kişi peygamberimizin sırları neyesiydi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in katiplerden idi. En köp yatılıp koyan Abu Hurayra buldu. Huzayfa ibn al-Yamani raziyallahu anhu malar buldu. Demek biz örgünüp çıkadigen ahir zamandaki buladigen fitneler arası da malum bir vakitte bulup malum bir kavmge tasir kıladiyanları yan var. Ve bütün yeryüzüge tasir kıladiyanları yan var. Şunday bir işaretler geldi ki ana şu ahir zamanla kıyamet alamatları payda buluştu başlagende bir kişi hayattan göre ölümlü köprü arzu kıpkol şeyhide haberler kegen. İmam Müslim sahihlerde keltirilgen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Canım koluda bulgen zatke kasam ki bir kişi kabir aldıdan ötüp özünü açık durgen kabirge urup kaniydi şu kabir diyatken adam men bosam deydi. Karzı bomiydi diyordu Resulullah. Dardı bomiydi, musibatı bomiydi. Fakat fitnelerde köpeği ketkeni giden ölümlü özüge arzu kılıp sorup kaladı deydi. Ahir zaman alamatlarından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Katillik köpeği adı. Katillik köpeği adı. İmam Buhari ve Müslim sahihlerde keltirilgen Resulullah ettiler ki kıyamet saati yakınlaşkeni de şunda günler buladı ki cahillik yani savatsızlık köpeği adı. İlim kötarladı, ketadı. Harç köpeği adı. Harç katillik. Katillik şu derecede köp buladı ki uruçlarda sebepli bir sebep uruçlarda köp bulgeni giden erkeklerinin sonu nihayette azayıp ayarlarının sonu köpeyip getirdi. Resulullah Buhari ve Müslim getirdiği hadisler dediler. İlimli köterilişi, cahillikini köpeyişi, zinanı köpeyişi, arahorlikini köpeyişi, erkekler azayıp 50 ayolga bir erkek kalışlığı kıyametinin alametlerinden. Karab duruyorlar. İlimce abatmaz oramızda. Bu ilimsizlik künden künge küçüğe bari yaptı. Künden künge savasızlaşı bari yaptız. Etibar veriyorlar. Cahilli köpeği yaptı. Zina köpeği yaptı. Zinada turu bilmedim yani kanaka turu buluşum mümkün. Televizör diyen var, radyo diyen var, kiyim diyen var, sözümüz diyen var, kiyimimiz diyen var. Hem yokumuzda var. Hatta ki aşkara zinaya ana şu reklamalar durup da. Tanışanlar ve hakezalar. Gör yapsınlar şu meselelerde. Anakorluydu köpeği dişi, gebrişli hacatı yok. Siz bilen biz tuğulu bile magazinler toldur, hılmakla araladı körgenliğimizden bunu kıyamatta alamet eken yem besimizden çıkıp oyen. Bunu hain boyanı ancak oldu. Erkekler azayıp getirdi. 50 de ayolge bitti erkeği kaladı ahir zaman gibi aradıydı. Tuğuluşluydu kareler de. Tuğuluşluydu kareler de. Ayollar da tuğuluşluydu köprü ah erkekler tuğuluşluydu köre. Uruçlar köp bu genelde tüfeğiyle erkekler köp kırılıp getirdi. Bu uruçlarda sebebi var yan var, bir sebepleri yan var. Resulullah dediler ki
İmam Muslim sahihlerde keltirilgan, canım kolada bo'lgan zotga qasam ki, shunday zamonlar keladi ki, ana shu zamonlarda qotil ro'parasida öldürgen adamını nimaga öldürganligini bilmaydi. Ölgen, nima uchun o'lganligini bilmaydi. Qotillik avj oladi. Rasulullah oxir zamonda bo'ladigan ishlarni qisqagina hadislarda juda ko'plarini aytib bergan. İmam Buxoriy ve Muslim rivoyatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu bo'lgan ishlar endi. Davolari, ya'ni kalimalari bir bo'lgan ikki büyük toifa bir-birlari bilan urushmagunlaricha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Ularning oralarida katta qatl-om bo'ladi. Ya'ni ikkita toifa urushadi bir-biri bilan, ikkalasining ham kalimasi bitta. O'rtasida katta qirg'in bo'ladi. Bu ulamolar mana shu hadisni sahobalar davrida sahobalarning o'rtasiga tushgan fitna tufayli Ali ibn Abi Talib tarafdorlari va Muaviya ibn Abi Sufyon tarafdorlari ikkiga bo'linib, o'rtasida katta jang bo'lganligi ishora deyishadi. Keyinchalik tobeinlar bilan sahobalar o'rtasida mana shunday jang bo'ldi. Mana shu ikkala jangda Siffin va Jamal ma'rakalarida 70 mingga yaqin kishi vafot etdi. Mana aytganmiz, oxir zamon ilmini o'rganishlik Rasulullohning so'zlariga bo'lgan iymonimizni kuchaytiradi. Chunki Rasululloh aytgan ishlarda ba'zilarini bo'lganligini ko'rganingizdan keyin hali bo'lmagan ba'zi aytgan alomatlarga ishonchimiz ziyoda bo'ladimi? Mana oxirat ilmini o'rganishlikni foydalaridan. Rasululloh kelajakda bo'ladigan ishlardan aytib bergan edi. Yolg'onchilardan, dajjollardan, ya'ni yolg'onchi payg'ambarlardan 30tasi chiqmagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Nechtasi chiqdi hozir? Savol tug'iladi. Ha, unaqalar ko'p bo'ldi-yu, nima endi payg'ambarimiz 30ta deyapti desa, mufassirlar javob beradiki, unaqa ozgina odam erchitib, men payg'ambarman deb chiqqanlari ko'p bo'lgan. Lekin dunyoga ta'sir o'tkazgan, orqasidan juda ko'p kishilarni ergashtirgan mana shunday yolg'onchi payg'ambarlar 30ta bo'lishi. Bular ham bo'lib oldi, birodarlar. Yana chiqyapti mayda chuydalari. Mana shunday orqasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ko'zga ko'ringan murhabir yolg'onchi payg'ambarlardan Musaylama kazzob, Aswad al-Unsi, Tulah ibn Huvayrid shunga o'xshaganlar. Mana siz bilan biz oxir zamonning, qiyomatning kichik alomatlari haqidagi darsimizni bugun birinchisini o'qigan bo'ldik. Inshaalloh keyingi darsimizda davomini o'qiymiz. Bu oxir zamonga yaqin bo'ladigan ishlar haqida aytilgan hadislarni eshitgan saringiz tezroq harakat qilib olishlik kerak ekan. Tezroq ibodat yig'ilib qolishlik kerak ekan, o'tkazib qolishim kerak ekan oxiratga, savobdan degan shuur paydo bo'ladi. Inshaalloh darsimizning davomini ertaga davom ettirgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astag'firullohi lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalotu vassalomu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oxir zamonning kichik alomatlari haqida olib borayotgan darsimizni davom ettiramiz. Oxir zamon yaqin bo'lganda sodir bo'ladigan kichik alomatlarning yana bittasi ilmning ko'tarilishi. Ilmning ko'tarilishi bu birdaniga ilm yo'q bo'lib qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Alloh subhanahu va taolo ilmni birdaniga ko'tarib olib qo'ymaydi, balki olimlarni ketkizishligi bilan ilmni olib qo'yadi. Ilm birdaniga yo'q bo'lib qolmaydi. Kitoblar turadi, kitoblar tashlanadi, terilib turadi, ma'lumot nihoyatda ko'p bo'ladi, lekin xalq mana shu ilmni o'rganishlikka iqbol qilmay qo'yadi. O'rganishlikka harakat qilmay qo'yadi. Hozirgi kunda insof qilib aytadigan bo'lsak, mana shu yerda o'tirgan yoshlarning nechi foizi o'tgan oyda nechta kitobni tugatdi? O'tgan oyda demaylik, o'tgan yilda aytaylik. Shu savolni beraylik o'zimizga. Biz televizorda ko'rib, radioda eshitib turib, ba'zi bir hali bir ilmiy ko'rsatuvlarda ko'rib bir ma'lumotimiz oshirayotgan bo'lyapmiz, lekin hech qachon kitob o'qigan bilan barobar bo'lmaydi bu narsa. Alloh rahmat qilgan kishilargina kitob o'qiydi. Mana shu siz bilan biz oramizdan ilm ko'tarilib ketayotganligini belgisi. Kitob o'qib bir narsani o'rganishdan o'niga bitta telefon qilib falonchi harakatdan so'rab olamiz, bitta xat yozibdi domladan eshitib olamiz, bo'ldi. Shu bilan haligi ilmda ega bo'lgan bo'ldi. Hech kim qiziqib o'zi kitob olib o'qimaydi. Mana shu qiyomatni, oxir zamonni mayda alomatlaridan deyiladi. Ya'ni ilm birdaniga kitoblarda yo'q bo'lib ketishligi bilan yo'q bo'lib olinib ketmaydi, balki kishilarni ilmga iqbol qilmay qo'yganligi tufayli tortilib ketadi. Oxir zamonda sodir bo'ladigan alomatlardan zilzalalar ko'payadi.
Oxir zamonda alomatlarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yataqorabu zaman deganlar. Zamonlar qisqaradi yoki zamonlar yaqinlashadi deydi. Ba'zi ulamolar mana shu sharhiga berganda xulosa oladigan bo'lsak, sharhida shunday aytadiki, vaqtni barakasi ketadi deyshadi. Xususan ko'rib turibmiz, Ramazonda 2-10 kunligi boshlandi birodarlar. Kecha Ramazon keldi deyatuvdik. Kecha bir hafta bo'pti deyatuvdik. Mana bugun 2-10 kunlik boshlandi deyapmiz birodarlar. His qilyapsizlar vaqt o'tayotganligini. Biz nimaga Ramazonda 10 kun o'tganligini hozir aytayapmiz. Chunki sanaymiz-da Ramazonni 5-chi kuni, 6-chi kuni deb. Endi bunaqa oydan qanchasi, bunaqa yildan qanchasi o'tib ketyapti. Uylanganlar qaraylar, necha yil o'tdi uylanganingizlarga. Uylanmaganlar qaraylar-da, maktabni qachon birinchi marta ostonasini oxlab o'tganingizlarga. Vaqtni qisqarishi mana shu zamon vaqtdan baraka ketishligini bitiradi. Hozir peshingacha bir ish qilsangiz ulgudingiz, agar peshin bo'ldimi shu bilan kun tugadi. Kattalarimiz aytsin, bolalik paytini eslasa, ertalab turib molini qo'yini haydab tolaga boqib kelib, yana allaqancha ishini qilib, kechki paytga borganda ham bir vaqt oshib qolar edi. Hozirgi kunda ulgimayapmiz. Vaholanki avvalgilar, e'tibor beringlar. Eskilar to'y qilgan paytda piyada yurib, hamma qarindoshlarigini aylanib kelgan, birortasi qolmagan, ulgigan hammasiga. Hozir bo'lsa telefon bor, mashina bor, hamma yo'q bor, yana ulgimayapmiz. Nimani belgisi shu? Oxir zamonning belgisi vaqtdan barakani ketishligi. Yana ba'zi bir olimlar esa mana shu 24 soat, 18 soat yoki 16 soatga qisqarib qoladi deganlar ham bor ekan sharh berganlar ichida. Ya'ni 24 soat bundan 1000 yil burun 24 soat deylik, hozirga kelib turib o'sha paytda 18 yoki 16 soatga yaqin bo'lib qoladi degan sharhlar ham bor ekan. Yana zamonaviy olimlarning bergan sharhida esa zamon vaqtni qisqarishidan maqsad uzoq masofaga uzoq vaqt talab qilinmay qo'yadi. Ya'ni hajga borib kelgan 6 oy vaqt ketgan bo'lsa, avval piyoda yoki otda. Hozir ma'lum bir haftalar ichida borib kelinyapti. Yoki bir xabarni boshqa bir mamlakatga ishlikka 10 kun vaqt ketsa, hozir bir necha sekund o'zi yetyapti. Vaqt qisqaradi degan so'zni mana shunday bir sharhlarni ulamolarimiz keltirib o'tadi. Oxir zamonda alomatlaridan fitnalar ko'payadi, harj ko'payadi. Harj bu qotillik. Mana kechagi suhbatimizda buni haqida to'liq aytib bergan bo'ldik. Oxir zamonda alomatlarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Bu sahih hadislar. Oralaringizda mol dunyo ko'payadi. Mol egasi uning sadaqasini qabul qiladigan kishini izlab g'am chekadi. Ya'ni mol dunyo shunday ko'p bo'ladiki, sadaqa oladigan yoki zakot oladigan odamni istab topishlik amr mahol bo'lib qoladi. Bu bo'ldimi, bo'lmadimi? Nima deysizlar? Biz o'zimizni islomimizni tarixini o'qimaganligimiz uchun nima turibmiz? Agar o'qigan bo'lganimizda aytardik, ha, bu bo'lgan. Umar ibn al-Abdulaziz davrida zakot oladigan odam qolmagan. Odamlar do'ppisiga tillasini solib, qaysi odam kambag'al ekan deb istab yurgan. Biz tariximizni bilmay, shunday bir zamoni saodat bo'lganki, birodarlar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam asrdan keyin mana Umar ibn al-Abdulaziz bor yo'g'i 2 yil va 4 oy xalifa bo'lgan. Umar ibn al-Xattobning zurriyotidan bo'lgan bu kishi. Lekin adolat bilan hukm yurgizgan podshohga Alloh taolo rayyat uchun qanday barakot to'kib qo'ydi. 2 yil va 4 oy podshohlik qildi, xalifalik qildi, barakot shunday yog'ilib ketdi. Zakot oladigan, sadaqa oladigan odam qolmadi. Bu bo'lib o'tdi bu. Bu alomati bo'lganiga 1000 yil bo'lyapti birodarlar. O, qachon kelar ekan o'sha davr? Zo'r bo'lsa kerak, hamma boy bo'lsa deb kutmaylik. Bu bo'ldi bu narsa. Ayni biz ummat tusida bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan boshqa hadislarda keladi. Bir kishi boshqa kishining oldiga borib, sadaqasini bersa, u agar kecha kelganingizda qabul qilar edim, bugungi ehtiyojim yo'q deb javob beradi deydi. Bu aynan ana shu Umar ibn Abdulaziz zamonlarida bo'lgan ishlar. Bu alomat bo'lib bo'lganiga 1000 yildan o'tdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oxir zamonda alomatlarni sanab o'tar ekan, Antara khufatal uratal alata ri'a'ash-sha'i yatatawaluna fil buniyan. Jibril alayhissalom notanish odam suratida kelib payg'ambarimiz oldiga o'tirdi, mashhur hadis. Iymon haqida, islom haqida, ihson haqida so'radi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam javob berdi. So'ngra Jibril aytdi, qiyomat haqida gapirib bering dedi. Payg'ambarimiz bu inson ko'rinishida o'tirgan ro'parasidagi Jibrilga sizdan men ko'p bilmayman dedi. Unda uning alomatlari haqida aytib bering deganida alomatlardan shuni sanadiki, yalang oyoq, yalang'och, notayin qo'y boqarlar. Binolarni musobaqaga bir-biridan kim o'zarga balat soladi dedi. Ya Rasululloh, bu yalang oyoq,
Yalangbosh, betayin choponlar kim deganda arablar deydi. Mana Dubai'da qarang, boshqa arab mamlakatlarni qarang, ana shu baland binolarda solishida musobaqa o'ynayaptim, bizda yo'q unaqa binolar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aynan nimada javob beryapti? Arablar deyapti. Bo'layaptimi? Birodarlar, oxir zamon haqida aytilgan alomatlarning maydalari, ya'ni kichik alomatlari qoyim bo'ldi, kattalariga qoldi faqat. Endi Alloh saqlasin, kattalardan bittasi boshlasa zohir bo'lishlidir. Qolgani xuddi tasbihda ipini uzib qo'ysangiz, birini ketidan ikkinchisi shotirab tushib ketgandek, birini quvib ikkinchisi keladi. Oxir zamonning alomatlaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, shunday fitnalar ko'payadiki, bir kishi boshqa bir kishining qabri oldidan o'tib, qaniydi shu mayyitni o'rnida men bo'lsam deb qoladi. Vaholanki buni dardi ham bo'lmaydi, birovlardan qarzi ham bo'lmaydi. Fitnani ko'pligidan hayotdan ko'ra o'lim uchun afzal bo'lib qoladi. Oxir zamonning sanalgan alomatlaridan kun o'zining botishidan chiqadi. Bu oxirgi vaqtda bo'ladigan eng katta alomatlardan. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan quyidagi hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oxir zamonda sodir bo'ladigan 6 ta alomatni xos aytib o'tdilar. Auf ibn Malik roziyallohu anhu'dan. Biz Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan Tabuk g'azotida birga edik. U zotning oldiga kelganimda u zot teridan tikilgan kapan ichida o'tirardi. Menga qarab turib, Auf, qiyomatga yaqin sodir bo'ladigan 6 ta narsani sanagin dedi. Ya'ni hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiyomat soati yaqin bo'lguncha sodir bo'ladigan 6 ta ishni aytib o'tadilar. Mening vafotim dedi. Bu istu ana vassa hatayn degan Rasululloh. Men va qiyomatni mana shunda yuborilganmiz dedi. Ya'ni men kelishligim oxir zamonning belgisi. Endi vafotim oxir zamonning yana yaqinlashganligini belgisi. Ikkinchi belgi Baytul Maqdisning fath qilinishi. Baytul Maqdis Quddus yoki Yerusalim. Umar ibn Xattob davrida fath qilindi. Payg'ambarimiz aytgan u bashorat ham amalga oshdi. Ikkinchisi ham bo'ldi. So'ngra sizlarning oralaringizda nochor qo'ylarni o'lim olib ketgandek bo'ladigan katta o'lim. Bu Umar ibn Xattob davrida Amvos vabosi deyiladi. Shunday bir vabo bo'lib keldiki, bu musulmon ummatining ustiga juda ko'pchilik kishi qirilib ketdi. Bu aytgan payg'ambarimizni alomat ham zohir bo'ldi. To'rtinchisi, mol ko'payadi. Bir kishiga 100 dinor berilsa, yana norozi bo'lib g'azablanadi. Bu yerda aytilgan 100 dinor 100 oltin dinori bo'ladi. Ya'ni moli dunyoda ko'payib ketishiga, oltindan narxi pastlab ketishiga ishoraki, 100 dinor oltin olgan kishi oz deb turib norozi bo'lib ketadi. 5-chi alomati, arablarning uylariga birortasini adashtirmasdan, birortasini qoldirmasdan kiradigan fitna sodir bo'ladi. Bu mana o'tgan safargi darsimizda aytdik, sahobalar o'rtasida bo'lgan fitna. Sahobalar va tobiinlar o'rtasida bo'lgan fitnaki 70 ming odam bunda vafot qildi. Payg'ambarimiz aytgan bu alomat ham sodir bo'ldi. 6-chi alomati. So'ngra sizlar va Banu Asfar o'rtasida tinchlik sulhi bo'ladi. Ya'ni Banu Asfar deb turib, mana sharqda Banu Asfar deb Yevropa narzada turiladi. Musulmonlar bilan Banu Asfar Yevropaliklar sulhga kelishadi deydi. Oxir zamon alomatlaridan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oyning yorilishini aytib berganlar. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar va in yaraw ayatan yuridu va yaqulu sihrun mustamir. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonida bo'ldi. Qiyomat soati yaqinlashib qoldi va oy ham bo'lindi. Agar ular biron oyat mo'jiza ko'rsalar, yuz o'girurlar va bu har doimgidek sehr ko'darlar. Hijoz olovi. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oxir zamonga yaqin sodir bo'ladigan ishlar ichida aytgan eng ochiq alomatlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar: La taqumu as-sa'a hatta takhruja narun bi ardil Hijaz tudiyu biha laha tuzi'u laha a'naqul ibili bi busra. Hijoz yerlaridan Busrodagi tuyalarni bo'ynini yoritadigan darajada ulkan bir olov chiqmasdan qiyomat qoyim bo'lmaydi. Hijoz bu Arabiston yerlari. Arab yarim oroli bormi? Mana shu Arab Hijoz yeridan shunday bir o't chiqadiki, Shomda turgan tuyalarni bo'yniniga yorg'i tushadi deydi. O'ylab ko'ringlar, bu o't Madinadan chiqqan birodalar. Madina qayerda? Shom bilan Hijoz o'rtasidagi chegara bo'lgan Busro qayerda?
Mana payg'ambarimizni tarixini o'qigan odamlar bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 12 yasharida amakisi Abu Tolib bilan Shomga tijorat safariga chiqadi. Shunda Busro degan joyda Buxoro ismli rohib qaytarib yuboradi. Shomning eshigi u yer. O'rtada necha ming kilometr joydagi masofaga Hijozdan chiqqan o'tni yorg'i tushadi dedi. Bu bo'lib o'tdi birodarlar. 654 hijriy yilda. Qaranglar, bu ishlar qachonlar bo'lib oldi? Bu haqida Ibn Kasir hijriy tarixning 654 hijriy yil tarixida aytib o'tadi. Xususan ular qatorida Imom Alloma Hofiz Shahabuddin Abu Shahab Al-Maqdisi ham yozib o'tadi. Kelinglar mana Hofiz Shahabuddinni ana shu o't haqida yozgan narsasini o'qib beraymen sizlarga. 654 yilning Jumadul Oxira oyining 3-chi kuni Chorshanba kechasida Madinai Munawvarada baland ovoz paydo bo'ldi. So'ngra qattiq zilzila sodir bo'ldi. Yer, devorlar, shiftlar, ustunlar, eshiklar titradi. Bu zilzila soat-soati bilan davom etib turdi. Bu zilzila chorshanba boshlangan bo'lsa, juma kunigacha davom etdi. So'ngra Harroda ulkan bir o't paydo bo'ldi. Harro bu Banu Qurayza yashagan tomondagi joy, Madinaga yaqin bo'lgan joy. U o'tni kattaligidan go'yo bizning oldimizda turganda ko'rinib turar edi. O'tning balandligi 3 minorachalik balandlik edi. Sel oqib keladigan yo'llarni to'sib qo'ydi. O't oqib kelishni boshladi, vulkan bo'ldi bu yerda. Madinada, Madinaga yaqin bo'lgan joyda, janubiy sharqida mana shu vulqon paydo bo'ldi. Oqib kelishidan to'xtamadi. Bir jamoa kishilar uni oldiga yaqinlashtirib, uni ko'rishlik maqsadida tog'dan o't otilib chiqaradi. Iroq tomonidan keladigan hojilarni yo'lini to'sib qo'ydi. Tunda Madinadan xuddi hojilarning gulxanlari ko'ringandek uzoqdan ana shu olov ko'rinadigan bo'ldi. O't Madinaga qarab oqib kela boshladi. Bizning ustimizga yaqin kelib to'xtadi. Olov to'xtadi-da sharq tomonga qarab yurdi. Bu o't orasida tog'larda qoldiqlari, toshlar, shunga o'xshagan narsalar oqib kelayotganda shu toshlar ko'rinadi, kuygan toshlar. Vulqonga o'xshab toshlarni yeradi. Bu holda Alloh taolo Qur'onda aytgan ayni holat bo'lar edi. Innaha tarmi bi shararin kal qasr ka'annahu jimalatun sufr. Darvoqi dedi Alloh taolo, u jahannam har tomonga har biri qasrdek, xuddi sariq tuyalarga o'xshagan uchqunlarni otib turur. Xuddi shu narsa bo'ldi bizda dedi. Men bu maktubimni 654 yilning Rajab oyida payshanba kuni yozayotganimda bir oy o'tdi o'rtadan. Hali olov to'xtamagan edi. Bu vulqon bir oy oqdi. Bir oy oqdi. Bu o'tni Yambo ahli ham ko'rdi. O'zlarining qozilarini Madinaga xabar olib kelishlik uchun yuborishdi. U Madinaga kelib, ko'rib holatni, o'zini ahliga borib, bu bo'layotgan ishlarni ta'riflashlikka til ojiz bo'ldi. Shuningdek, Shomda yashagan Ibn Sha'na degan kishi ham yozadi. Biz dedi, Damashqda turganimizda quyosh tutilishi bo'ldi. Bir oy Madinada oqqan bu vulqonni tutuni shunday bir osmonni qopladiki, Suriya Damashqni bilasizlar. Ana shu Suriyaning ustiga shunday tutun borganligidan quyosh tutilishi bo'ldi. Ortidan oy tutilishi bo'ldi. Quyosh tutilib nurli pasaygan paytda xuddi quyoshga tutun qoplab kusuf deyiladi mana. Quyosh tutilib qolgan paytda o'tni yorug'i tushganligidan devorda o'tni aksi ko'rinardi. Quyosh to'silib qoldi, lekin u o'tni yorug'i kelib turdi. Bu qanaqa katta o't edi? Olov osmonga baland ko'tarildi. U xuddi qal'aga o'xshar edi. Olov kattalashdi. Odamlar qo'rqib Masjidun Nabaviyga qarab borishdi. Boshlarida kiyimlarini yechib, o'zlarini e'tirof qilishib, gunohkorliklarini Alloh taolaga istig'for aytishdi. Ayollar, yosh bolalar uylardan chiqib, Alloh taolaga xolis duolar qildilar. Olovning qizil rangi butun osmonni qopladi. Odamlar kunduzi go'yo oy yorug'ida turgandek edilar. Kunduzgi holat oy yorug'ida turgandek turar edi. Nimadan? Tutunning ko'pligidan, osmon qoplanganligidan. Odamlar halok bo'lishlariga ishondilar. Shu kecha odamlarning hammasi masjidda qoldi. Kimisi Qur'on o'qigan, tasbih, takbir aytgan, ruku, sajda qilgan, duo qilgan holda tong ottirdilar. Qilingan tavba tazarrurlar sabab o't ortiga qaytdi, pasaya boshladi. Shu zamonda yashab o'tgan ulug' olimlarimizdan Imom Navaviy aytadiki, 654 yil, ya'ni bizning zamonamizda Madinada bir olov paydo bo'ldi. Bu büyük olov edi. Madinaning janubi sharqida. Menga Madina ahlidan bo'lgan bir kishi xabarini berdi. Sadaqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin mana
Hicratning 654 yilida mana shu payg'ambarimiz aytgan alomat zohir bo'ldi. La taqumus sa'a hatta takhruju narun bi ardi Hijaz tudiyu laha anaqul ibli bi Busra. Buxoriy rivoyati. Hijoz yerlaridan Busrodagi tuyalarning bo'yinlarini yoritadigan darajada ulkan bir olov chiqmasdan avval qiyomat qoyim bo'lmaydi. Mana bir qancha mayda, kichik alomatlarini o'qigan bo'ldik. Qaysinisi bo'lmadi? Birodarlar, bu bo'ldi hammas. Mana inshaalloh ertaga shu kichik alomatlarning bir qismini o'qiymiz. 2 yoki 3 darsda kichik alomatlarni tugatamiz, keyin katta alomatlarga o'tamiz. Katta alomatlarigina qoldi. Ko'zimizni katta ochaylik. Bütün koinotni ontar-tontar qilib tashlaydigan qiyomatning qachon bo'lishi bizga qiziq bo'lmasin. Chunki uyqu kichik o'lim bo'lsa, insonning haqiqiy o'limi kichik qiyomat deyiladi. Har bitta odamning ruhi og'zidan chiqishligi bilan uchun qiyomat boshlanadi. Alloh subhanahu va taolo ibrat oladigan bandalar qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. As-salatu was-salamu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oxir zamonga yaqin bo'lgan vaqtda sodir bo'ladigan ba'zi bir alomatlar haqidagi darsimizga davom etamiz. Mana darsga kirishidan burun bitta narsani bir e'tiboringizga qaratmoqchiman. Esterni 100 so'mligi bilan 50 so'mligi almashgan bir davr bo'ldi. Yosh kattaroqlarimiz biladi. Shu shunday bir to'polon bo'ldiki, eski kupyura pullarni yangisiga almashtirmasa, eskisi yo'qib ketadigan bo'lganda, shu bir bizitilayotganda bardak bo'lgan edi. Shunda bir og'ani bir katta ishxonada ishlar edi, shu ishxonaga bir katta kamazis 2 chamadon pul olib kelgan ekan. O'sha eski kupyuradagi pul ekan. Bu darsga kirishdan buni aytayapmanki, tushunib olinglar nimani o'qiymiz buni bu yerga. 2 chamadon olib qo'yib turib, o'sha buxgalteriyasiga olib kirib, "Mo bir chamadonini oling, bir chamadonni pul qilib bering" degan ekan. Ya'ni yillar davomida yeme, ichme, ehtimol zakotini bermay, ehtimol sadaqa qilmay, o'zidan ham qizg'anib topgan pulini bir kun kelib yo'q bo'lib ketishi xavfi bo'lib qolgan paytda shart yamini berib olishga tayyor bo'lyapti. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, sadaqani afzali o'zing baxil, sog'lom, kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqib, boylikdan umidvor bo'lib turgan paytda qilgan sadaqating deyildi. Ya'ni yo'q bo'ladigan mahalda odam berib olar ekan hammasini ham. Agar shunday bir endi shu odamga biroq aytgan bo'lsa-ki, shu shopirga keyingi oy pul almashadi degan gap bor. Ishonchli bir joydan eshitdik desa, "Ha" dedi-da, kuyib qoldi puliga. Endi keyingi safar o'sha odamning gapiga nima qiladi? Quloq soladi, "Hech gap yo'qmi?" dedi. Keyingi safar aytdi, keyingi gapi ham to'g'ri chiqdi. Keyingi gapi ham to'g'ri chiqdi. Bora-bora shu odamni maslahatsiz hech qanday ish qilmay qo'yasiz, shunday emasmi? Endi biz quyida o'qiyotganimiz Nabiy sallallohu alayhi vasallamni oxir zamon haqida aytgan alomatlarini deyarli maydalari hammasi sodir bo'lganini ko'rsangiz, endi payg'ambarimiz aytgan boshqa bashoratlarga bo'lgan iymoningiz kuchaymaydimi? Biz bu alomatlarni nima uchun o'qiyapmiz? Ha, bo'libdi-yu. Endi nima qizig'i bor buni bilishda, deyish mumkin. Biz nima uchun o'qiyapmiz? O'qib o'rganaylik va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytgan boshqa bashoratlar ham bo'lishiga qalbimizda zarracha shubha qolmaydi. Demak, bu oxir zamon alomatlarini o'rganishdan maqsad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aytgan bashoratlarini qolganiga ham iymonimiz nima bo'lishligi, ishonishligimiz, mukammal bo'lishligi. O'zi usiz ham iymon keltiraveramiz, lekin avvalgi darslarda aytib o'tdik, Ibrohim alayhisalomdek zot, "Inna Ibrohima kana ummada" dedi Alloh. Ibrohim bitta o'z ummat bo'lgan. Shunday kishi, Parvardigor, "Ha, o'linglarni qana qilib tiriltirasan, bir ko'rsatmaysanmi?" dedi. Osmonni, malakotu samovatni ko'rsatgan Ibrohim Alloh taolo ko'zidan pardani olib qo'yib turib, boshqa bandalarning ko'ziga berkitilgan Allohning mulki ko'rsatilganida, "Shu zot qalbim taskin topsin-da" deyapti. "Ishonmaysanmi?" desa, "Ishonaman, lekin qalbim taskin topsin" deydi. Bu hadislarni, bu oyatlarni o'qiyapmiz birodarlar, biz haq yo'lda ekanligimizga yana bir qalbimiz taskin topishligi uchun, iymonimiz yana ziyoda bo'lishligi uchun. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oxir zamonda sodir bo'ladigan ishlar haqida xabar berar ekan, Nofiydan rivoyat qilinadi, u kishi aytadi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarini eshitganman. U zot aytgandi: Arab jazirasiga g'azot qilasizlar va Alloh taolo sizlarga uni fath qilib beradi." Ya'ni musulmonlar birinchi bo'lib Arab jazirasini qo'lga kiritadi. Musulmonlarning qo'lida bo'ladi to'laligicha. So'ngra Alloh taolo sizlarga Forsni hamda Rumni fath qilib beradi.
Birinci bo'lib fath qilinadigan joy Arab jazirasi ekanligini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi va bu nima sima bo'ldi? Sahobalar davrida to'lalarigacha musulmonlar qo'liga o'tib fath bo'ldi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlarni xursand qiladigan bashoratlarni, kelajakda bo'ladigan tarixiy ishlarni Rasululloh hadislarda aytib beradi. So'ngra Alloh taolo Rumni fath qiladi. So'ngra Dajjolga g'azot qilasizlar, Alloh taolo uni ham fath qiladi. Ya'ni Dajjol kelgan paytda qo'rqinchli holatlar bo'ladi, lekin qo'rqmanglar dedi Rasululloh. Alal oqibat musulmonlar Dajjolni yengganda marhamat qiladilar. Imom Buxoriy darvoat qilingan hadisda mana mashhur hadis Adi ibn Xotamut Toyi bu kishi mana tarixda Xotam Toy deb saxiyligi bilan, sahovati bilan mashhur bo'lgan bir kishi mana podshoh bo'lgan, nasroniy dinida bo'lgan, arab bo'lgan, Toy qabilasidan Xotim ismli kishi. Shuni o'g'li Adi ibn Xotamut Toyi nasroniy dinida bo'lgan, o'zini qabilasini podshohi bo'lgan shu kishi islomga kirib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga kelgan paytda Rasululloh unga bir qancha hadislarda aytadi, uni hozir o'qiymiz, kelajakda mana shu bashoratlarida. Adi ibn Xotamut Toyi aytadi, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilarida edim. Bu kalima keltirib turgan kuni, islomga endi kirgan musulmon. Bir kishi keldi-da Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kambag'al ekanligidan shikoyat qildi. Ya'ni kambag'alchilik ko'payib ketdi xalqimizda dedi. Orqasidan ikkinchi odam keldi-da yo'ldagi musofirlarga azor berayotgan qaroqchilar haqida shikoyat qildi. Shu vaqt Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkala odamning shikoyatini eshitib turib, Adiyga qarab aytdiki: "Ey Adi dedi, Hironi ko'rganmisan?" dedi. Hiro Iroqni ana shu davrda Iroqni maydonida joylashgan katta bir shaharlardan bo'lgan. Adi aytdi: "Yo'q, ko'rganmasman, lekin eshitganman ko'p narsani" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki: "Agar Alloh senga umr bersa, Hirodan bir ayol tuyasini minib, yolg'iz o'zi yo'lda hech kimdan qo'rqmagan holda, faqat Allohdan qo'rqib, haj qilgani kelganligini ko'rasan" dedi. Shunda Adi ibn Xotamut Toyi hayron bo'ldi. Hiro qayoqda? Madina qayoqda? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shikoyat qilib kelgan, qaroqchilardan shikoyat qilib kelgan kishiga qarab turib, payg'ambarimizga so'zni aytar ekan, Rasululloh mana shu so'zini ikkita bashoratni berdi. Ya'ni Hiro degan Iroqni bir chekasidagi katta shahar musulmon bo'ladi, hamda qaroqchilar yo'q bo'lib, tamomiy musulmon o'lkasida tinchlik, xotirjamlik, omonlik hukm suradi. Ey Adi, agar Alloh sizga umr bersa, Hirodan bir ayol tuyani minib Allohning uyini haj qilgani keladi, yo'lda hech kimdan qo'rqmaydi. Bu bilan tinchlik va islom kengashiga bashorat edi. Shunda Adi ibn Xotamut Toyi endi islomga kirgan kecha nasroniy bo'lgan podshoh o'zimga o'zim Hiromi dedi. Ajib dedi. Hiro bilan Madina o'rtasida hamma yoqda urushga janjalga to'g'izib tashlagan meni Toy qabilam bor-u, ular qada qoladi? Ajoyib dedi. Ishongiz kelmadi. So'ngra Rasululloh davom etdi. Ey Adi, agar Alloh senga umr beradigan bo'lsa, Kisroni boyliklarini egallaysizlar va Allohning yo'lida sarf qilasizlar dedi. Kisro ana shu davrdagi yer yuzidagi eng qudratli ikkita mamlakatning bittasi edi, podshosi edi. O'sha davrda dunyoni boshqarib turgan, dunyoni idora qilib turgan ikkita kuchli mamlakat edi. Bu paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam faqat Madinagagina hokim edi. Hali Arab jazirasi payg'ambarimizga bo'ysunmagan edi. Hali Makka fath qilinmagan edi. Payg'ambarimizga har tomondan dushmanlar hujum qilib turgandi musulmonlarga Madinaga qarab. Mana shu paytda payg'ambarimiz kelajakda bo'ladigan buyuk fathlarni aytdi. Adi ibn Xotamut Toyi Kisro? Kisro? Kisro ibn Xurmuza? Ma'qul dedi. Bu ma'qul emas dedi. Xuddi hozirgi kundagi ba'zi odamlar payg'ambarimizni kelajakda bo'ladigan bashoratlarga ishonqiramay qaragandek, bugun islomga kelgan Adi ibn Xotamut Toyi ham ishonqiramagandek, ha deb qo'ydi. Shuna bo'lar ekanmi? Ya'ni ishoninglar birodarlar. Mana bir qancha alomatlarni o'qidik, bu bo'ldi bular. Bu mana Madinadan chiqqan o'tda aytdik. Boylikni ko'payishini aytdik, vaboda aytdik. Payg'ambarimiz nima aytgan bo'lsa sollallohu alayhi vasallam, bularda hammasi bu bo'ldi. Kattalari qoldi deb aytdik. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davom etib aytdiki, agar umring uzoq bo'lsa, bir kishi hovuchi to'ldir oltin bilan chiqqanini ko'rasan. Chiqadi, istaydi, sadaqasini yoki zakotini qabul qiladigan odamni topolmasdan qiynalganligini ko'rasan dedi. Adi ibn Xotamut Toyi aytadi. Rasululloh hadisda davom etdi. Sizlarga xuddi shu dunyoda mana shu narsalarda bo'lishini bashorat berganimdek, Alloh taologa ro'baro bo'lishlarda ham bashorat beraman. U kunda oralaringizda hech qanday tarjimon bo'lmaydi.
yukarıdakiler dünyadaki başarılar olsa, ahiretteki oladigan başarılar bana şu narsa. Allah Ta'ala bir kişiye aytadi dedi. Sizlerge dinni yetkizgen Rasulunu jo'natdim mi dedi. Bende ha dedi, jo'natgansan dedi. Allah Ta'ala seni malı dünya bilen faziletli kılgen midin dedi. Bende ha dedi. Şunda haligi bende dedi Rasulullah. O'ng tomon yaqaraydi, jahannamdan boshqa narsani ko'rmaydi. Chap tomon yaqaraydi, jahannamdan boshqa narsani ko'rmaydi. O'zingizlarda jahannamda o'tidan yarim dona xurmo bilan bo'lsa ham ehtiyot qilib olinglar dedi. Ya'ni payg'ambarimiz aytgan bashoratlar, qaranglar. Arab jazirasi fath bo'ladi dedi. Forsni fath qilasizlar dedi. Tinchlik, omonlik bo'ladi dedi. Hamda payg'ambarimiz qiyomat kunida Alloh taolodan hisob kitob turasizlar dedi. Dunyodagi aytgan narsalari Adi ibn Hatam aytadi. Alloh meni umrimni uzun qildi. Forsni fath qilib, Kisroni xazinalari musulmonlar qo'liga o'tayotgan qo'shinda men ham bor edim deydi. Alloh taolo menga deydi, umr berdi va Hirodan bir ayol payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam aytgandek, tuyani minib yolg'iz o'zi haj qilgani, hech kimdan qo'rqmasdan omonlik bilan kelganligini ko'rdim deydi. Agar sizlar Alloh sizlarga umr bersa dedi atrofdagilarga to'ldi tillasi bilan chiqib sadaqa oladigan odamni topolmagan odamni albatta ko'rasizlar dedi. Adi ibn Hatam to'y uchinchisini ko'rmadi, lekin aytayaptiki, Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, Abul Qosim sollallohu alayhi vasallam aytgan bashorat ikkitasini ko'rdim, uchinchisiga umr yetmaydi shekilli, lekin sizlar aniq ko'rasizlar dedi. Akalar bu bo'ldi. Umar ibn Abdul Aziz davrida 2 yil 4 oy xalifa bo'lishiga qaramasdan zakot sadaqa oladigan odam qolmadi. Endi nimasi qoldi bu hadisda? Alloh taoloning oldida turasizlar deyapti payg'ambarimiz. O'rtada bitta ham tarjimon bo'lmaydi u kunda birodarlar, aka-uka, tanish bilish, palonchini jiyani, palonchini kuyov bolasi degan gap bo'lmaydi. Yolg'iz turasizlar. O'ng tomoningizda do'zax, chap tomoningizda do'zax, faqat Alloh taolo rahmat qilganlar. Yarim dona xurmoni berib bo'lsa ham sadaqa qilib olinglar dedi. Chunki ko'p qatorab biz bu hadisda mana shu joyga jon kelgan paytda pulini yarimini masjidga ber, yarimini madrasaga ber degan narsani foydasi bo'lmaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam boshqa hadislarda kelajakda bo'ladigan muhim siyosiy alomatlar haqida bashoratlar berdi. Aytdilarki, agar Kisro o'lsa, ki u Kisrodan keyin boshqa Kisro bo'lmaydi. Agar Qaysar halok bo'lsa, undan keyin Qaysar bo'lmaydi. Ya'ni musulmonlar Forsni fath qiladi, Kisro ana shu Fors podshosining laqabi bo'lsa, shu bilan tugadi. Bu bashorat bu. Vizantiyskiy imperiyani deyapti. Agar Qaysar qatl qilinsa, o'lsa, undan keyin Qaysar bo'lmaydi deyapti. Haqiqatan musulmonlar qo'liga o'tdi. Bu shirkka, gunoh ma'siyatga to'lgan imperiyalar yo'q bo'ldi. Tavhid kalimasi yaralib bo'ladi ustida. Mana shu payg'ambarimizning bashoratlari qanday sodir haq bo'lgan bo'lsa, hali sodir bo'lmaganlari ham xuddi tushundirgicha haq suratda sodir bo'ladi. Imom Ahmad va undan boshqa bir muhaddis olimlarimiz keltirgan hadis Abdulloh ibn Amr ibn Osdan rivoyat qilinadi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga edik, u zot gapirardi, biz yozib turardik. Sahobalar Rasulullohdan so'rashdi. Ayyul madinataini tuftahu avvalan? Al-Qastantiniya amrumiya. Mana bu ikkita shahardan qaysi biri birinchi fath bo'ladi yo Rasululloh? Qastantiniyami, Istanbul hozirgi yo Rumiyami, Rim? Madinatul Xiraql tuftahu avvalan. Avval Xiraqilni shahri, Istanbul, ana shu Qastantinopol deyilgan. Bizga tarixda o'tgandek Qastantinopolda o'qitilgan. Birinchi u fath bo'ladi. Keyin Rumiya shahri dedi. Ishoninglar birodarlar, payg'ambarimiz bashorat beryaptimi, demak bo'ladi bu narsa. Qachon bo'ladi? Vallohu alam. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sodiqul masduq bo'lgan zot. La yantuqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasululloh hech qachon havodan olib gapirgan emas. Magar vahiy bo'lgan. Alloh taolo umr bersa, ana shu Rumiyaning fath bo'lganligini ko'rilar inshaalloh. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelajakda bo'ladigan ishlardan aytgan bashoratlaridan La taqumus sa'a hatta tuqatilut turk. Turklarga qarshi g'azovat qilmaguningizcha qiyomat qoyim bo'lmaydi dedi. Ya'ni turk deganda biz bilgan turklar emas. Arablarda u davrda hozir ham turk deganda Mo'g'ul tatarlar nazarda tutilgan. Hali Nabiy sollallohu alayhi vasallam hali bir 500 yil 600 yildan keyin bo'ladigan Mo'g'ul tatarlarning xurujini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu davrlarda aytib qo'ygan. Mana bilamiz, biz yurtlarga ham bostirib kelgan, bu yoq u Kiyev Rusigacha bostirib borgan. Dunyoda ular ham o'zlarining tarixini qoldirgan. 150 yilga yaqin, balki undan uzoqroq muddat butun dunyoda titratib turgan.
Rasulullah aytayapti, ana shu oyoq kiyimlari jundan bo'lgan qavm bilan urushmagunlarcha. Boshqa hadisda turklar, ya'ni mo'g'ul tatarlarga qarshi urushmagunlarcha qiyomat qoyim bo'lmaydi dedi. Necha yil oldi unga? 1430 hijriy yil hozir. 650-600 yillarda bo'lgan. Necha yil o'tdi? 900 yil, 1000 yil bo'lib qoptimi? Birodarlar, payg'ambarimiz aytgan mayda alomat deganlari bo'lib oldi, kattalar qoldi xolos. İmam-ı Navai aytadi, haqiqatan mana shular, ya'ni Mo'g'ul tatarlar bizni ham zamonimizda bo'lgan deb aytadi. Bu alomatlar sodir bo'lib oldimi? Demak, boshqalari ham bo'lishiga aniq iymon keltiramiz. Ya'ni mana bu oxirat ilmini o'rganishda foydalari degan birinchi darsimizda shunday aytilgan edi. Kelajakdan bir xabardor bo'lish uchun qaysidir toifa, qaysidir mamlakatning odamlari millionlagan pullar sarflayapti. Bir yildan keyin nima bo'lib bilish uchun baxshilarga borayotgan, jinlar bilan muomala qilayotgan, yulduzlarga qarayotgan, xullas ming xil yo'llar sarflayapti, millionlagan pullar sarflayapti, kelajakdan bir sekunddan keyin nima bo'lishini aytib bera olmaydi. Berilgan emas bu. Lekin bizda mana shunday kelajak haqida aniq ma'lumotlar aytilgan ilm turib, qanday bu narsani o'rganmaymiz? Bu shunday kitobki, Qur'on payg'ambarimiz uchun shunday kitobki, o'tmish haqida qanday ro'y-rost gapirgan bo'lsa, kelajak haqida shunday ro'y-rost gapiradi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan bashoratlardan xavorijlarning chiqishligi. Ya'ni islom tarixida mana bilamiz, sahobalar bilan qarshi urushgan xavorijlar, ular haqida payg'ambarimiz nima degan? Imom Buxoriy va Muslim rivoyati. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar. Oxir zamonda shunday yoshlar chiqadi. Oxir zamonda shunday bir yoshlar chiqadi. Ya'ni yoshlar gohida o'zlarida ilm bo'lmaganligi uchun, shijoat, g'ayrati, jasurligi qo'zib turganligi uchun ilmsizligi tufayli ba'zi bir noto'g'ri ishlarni qilib qo'yadi. Mana shunday holatlarda mana shu yoshlar o'zidan katta yoshdagi ilm ahllariga murojaat qilishligi lozim bo'ladi. Ha, ehtimol yoshlarda ilm darajasi kattalarga yetib qolgandir ehtimol. Ehtimol kattalar o'z ustidan to'xtab qolgandir. Ehtimol yoshlar yangi ilm bilan kelayotgandir. Lekin kattalarda bu yoshlarda yo'q bitta narsa bor. Hayotiy tajribasi bor bo'ladi. Yoshlarda shijoatini deydi ulamolar. Keksalarda tajribasi bilan jilovlilar deydi. Ana shu xavorijlarda chiqishligi haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Xavorijlar chiqqan vaqtda mana sahobalar ham bor edi. Ular ana shu sahobalarning birortasi ularga yonida ularga qo'shilgan emas. Vaholanki ana shu davrdagi eng yosh katta kishilar sahobalar bo'lgan edi. Rasulullohning hadisini davom ettiramiz. Oxir zamonda shunday yoshlar chiqadi. Ularning aqllari past bo'ladi, tentak bo'ladi. Ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zini hikmat bilan so'zlaydi, ya'ni hadislardan gapirishadi hammasi. Qur'on o'qiydi, lekin o'qigan Qur'oni bo'g'zidan pastga tushmaydi. Ya'ni tatbiq qilmaydi, o'qigan Qur'oniga amal qilmaydi. Ular dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, dindan xuddi kamondan o'qi chiqib ketgandek tezlik bilan chiqib ketadi dedi. Hadisni gapiradi, oyatni gapiradi, lekin amal qilmaydi. Bo'g'zidan uyog'iga o'tmaydi. Bular kamon o'qi qanday chiqib kelsa kamondan shunday chiqib ketadi. Va ularni uchratsangiz, ularni o'ldiringlar. Chunki ularni o'ldirishda Alloh taolo huzurida o'ldirgan odamga qiyomat kunida ajr beradi dedi. Ya'ni oyatni gapiradi, hadisni gapiradi, fitnani qo'zayotgan bo'ladi. Oyatni gapirayotgan bo'ladi, hadisni gapirayotgan bo'ladi, ishini oqibatiga qaradigan bo'lsangiz kufrga ehtimol sabab bo'ladi. Musibat shunda. Hamma oyatdan, hadisdan hujjati bor. Bir fikrga qanotlanmagan, bir yo'lni ushlab olganda, endi Qur'on o'qib birorta bir uni bir fikrga to'g'ri keladigan mazmunda oyat kelib qolsa, shay ham o'shatini oladida, mana dedi Qur'ondan hujjatim bor dedi. Hayron qolasan, hammani hujjati bor. Unisi ham kitob sunnatdan, bunisi ham. Mana shu holatda nima deyish kerak? Nima qilish kerak? Kibor ulamolarga, yoshi ulug' bo'lgan, katta yoshdagi olimlarga albatta murojaat qilish kerak. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rsatmalari. Haqiqatan mana shu xavorijlarni xuruji bo'ldi. Ularda mana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu sahobalar bilan katta jang qildi. Mana shu jang Nahravon ma'rakasi deyiladi. So'ngra sahobalar ham boshqa ma'rakalarda, shuningdek ahli sunna jamoat e'tiqodidagi kishilar bu xavorijlar bilan davomiy suratda asrlar davomida jang qilib kelishdi. Yana payg'ambarimiz kelajakda bo'ladigan aytgan alomatlardan muvozanat, tenglikni, tartibni buzilishligi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Abu Hurayradan rivoyat qilinadi, Imom Buxoriyda keltirilgan. Bir kuni odamlarga xutba o'qib turardi. Ayniqsa mana shu zamonimizda yaqqol ko'zga ko'rinib turgan, lekin payg'ambarimiz avval bashorat qilib qo'ygan alomatlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Hurayradan rivoyat,
Gapiryapti edi bizga deydi. Chat to'satdan bitta sahroyi arab chiqdi da, "Ya Rasululloh" dedi. "Matassa. Qiyomat qachon qoyim bo'ladi?" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam indamadilarda gapini davom etkizdilar. Bu yerdagi sahobalar bir-birlariga qarab, "Bittasi aytdi, eshitmadi" dedi. "Bittasi aytdi, eshitdi" dedi. "Achchig'i keldi" dedi. Chunki gapini bo'ldi dedi. Ya'ni mana shu savol berishlikda ham domlalarga yoki biror narsani bilmoqchi bo'lib savol berilsa, odobi bor. Ulamolar aytadi, to'g'ri berilgan savol javobni yarmi deyiladi. Ya'ni savol berishlikda ham o'zini yo'li bor, xuddi javob berishlik yo'li bo'lganda ham. Bu arobi endi sahroyi, ko'pam lug'at odob axloqi zo'r emas. Sha gapini bo'la, qachon qiyomat bo'ladi dedi. Rasululloh indamadida so'zini tugatgandan keyin hali kishini chaqirib turib, "Ayna sa'il, so'rovchi qani?" dedi. "Ana Rasululloh madaman" dedi. Keldida u kishiga qarab turib, "Iza wussidal amru ila g'ayri ahliha fantazir as-sa'a." "Iza zuyi al amanat fantazir as-sa'a." Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar odamlar omonatni zoya qilsa, omonatlar yo'qolsa, qiyomat kutoringlar dedi. "Ya Rasululloh, omonat qanday zoya bo'ladi?" deganda yuqoridagi hadisda aytdilar-da, "Iza wussidal amru ila g'ayri ahliha fantazir as-sa'a." Agar haqli odamlar qolib, noahil bo'lgan odamlarga bir ishni boshqaruv topshirib qo'yilsa, shu ishni qiyomatini kutaver deydi. Har bitta ishni o'zini ustasi qilish kerak degan. Ya'ni omonat degani o'qituvchi maktabda omonatdor bo'ladi. Bolalarga ta'lim berish, ularni ongini rivojlantirishlik, ilm o'rgatishlik omonat. Agar shu o'qituvchi yelkasidagi omonatni ado qilmasdan xiyonat qilsa, bu bolalar o'tib ketadi. Ichida zo'r-zo'r fahm farosatli, zehnli ehtimol olim alloma bo'ladigan yoshlar bo'ladi. Shu iste'dodini yuzaga chiqaradigan o'qituvchi xiyonat qilsa, bu bola ana shu oddiyligicha qolib ketadi. Agar tabib o'zini yelkasidagi omonatni ado qilmasdan noto'g'ri tashxis qo'yib, noto'g'ri dori beradigan bo'lsa, bemor o'ladi, qiyomatda javob beradi. Agar bir korxonani rahbari o'zini rahbarligiga loyiq bo'lmasdan egallab olib, o'zi loyiq bo'lmasa ham atrofida ish yuritadigan odamlarni loyiqlarini qo'ymasa bu ishxona nima bo'ladi? Bankrot bo'ladi. Demak, oxir zamonda alomatlardan bitta shu ekanki, ishlarni boshqarishlik noaqil odamlarning qo'liga o'tib ketadi. G'arb mamlakatlarini qarasanglar, bir firma yoki bitta kompaniya bir odamni shaxsiy kompaniyasi bo'lsa, 10 yil xizmat qildi bu odam. Lekin yangi bir ishchi keldiki, bundan ko'ra zo'rroq. Hech xijolat bo'lmaydi-da, mana shu ishni sendan ko'ra yaxshiroq qiladigan odam bor ekan deydi, buni javobini beradi, o'rniga qo'yadi. Shu bilan rivojlanib ketdi ular. Qo'y endi o'zimizga, kisib olmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu ha shunaqa ekan deb eshitib qoladigan narsa emas. Har bittamiz omonatdormiz, nimanidir ustida. Agar o'qituvchi maktabda bolaga yaxshi ta'lim bermayotgan bo'lsa, Alloh taoloning omonat qilib bergan musulmon bandani bolasini haqqini ado qilmayotib qiyomatda javob beradi. Ayol kishi o'zini erining mulkida o'tirib, erining ruxsatisiz tasarruf qiladigan bo'lsa, omonatga xiyonat qilyapti. Birodarlar, ko'zda omonati bor, tilda omonati bor, quloqda omonati bor. Shu omonatlarni ado qilsak, ado qiladigan bo'lsak, birodarlar, hayotimiz zo'r bo'ladi. Qiyomat alomatlaridan bittasi, agar ishlar noahil odamlar qo'liga topshirilsa, qiyomat kutoringlar deydi. Bu yaqqol ko'zimizga ko'rinib turgan zamonlarda yashayapmiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohu lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, mana inshaalloh Zamzam kitoblar do'konida juda ham ajoyib bo'lgan nabollarimiz tahlandi. Mana ko'rishingiz mumkin. Kabatulloh ichida shunaqangi Qur'on kitoblari hamda hammasini mana tagida joy namozlar bo'ladi. Jannatim onam hamda davlatim otam nomli va mana ko'rib turganingizdek mushkambarlari, Zamzam suvlari, namoz kitoblari, qiyomat va oxirat kitoblari mana juda ham zo'r mukammal nabollar tahlil berish xizmatlarimiz bor. Inshaalloh mana uchkali Qur'on kitoblarimiz ham bir qator avzo qilib o'tamiz. Uchkali Qur'on kitoblarimiz shunaqa mana Dubai Expert deb qo'shadi. Shunaqa gold svetda berilgan. Agar sizlar chet elda bo'lsangizlar, xuddi shunaqa holatda buyurtma bersangizlar, inshaalloh naburga qo'shib chiroyli holatda tabriklab, uyingizgacha borib dastavkasini qilib beramiz. Murojaat uchun ushbu nomerlarimizga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Inshaalloh dastavka xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Salomat bo'lasizlar.